akajon tushuntiryapman sizga, to'la olmayman. Siz ham odamsiz-ku aka, to'la olmayman hozir. To'lamayman. Assalomu alaykum aka. Telefonni ko'tarmasam kreditdan qutulib qolaman deb o'yladingizmi? Unday deb o'ylaganim yo'q aka, vaziyatni tushuntirdim-ku sizga. Nima telefonni ko'tarmaysiz? Aka, men ham nima qilay, sotmagan narsam qolmadi. Xalidaligimni sotdim. Televizorimni sotdim, bolamni karaskasigacha sotyapman aka. Nima qilay? Kreditni olishdan oldin o'ylash kerak. Meni ham bola chaqam bor. Sendaqalarning dastidan bir oydan beri uyga borganim yo'q. Hop, bitta yo'li qoldi. Jonimni sotaman bo'ldi aka, qutulamasdan bo'ldi. Kreditni olishdan oldin o'ylash kerak edi. Molingni sotasanmi, joningni sotasanmi, boshqa joyingni sotasanmi, to'lab qo'y. Oyxon menga yor endi. Maysaraxon oshdan bilib, shu tun menga zor endi. O'sha shvar olgan qazdan yozib qo'ygan shekilli. Yo'q bolam, hazillashdim degan jon bolam. Hazillashdim degan jon bolam. Joning shuncha arzon bo'ldimi bolam? Dunyoda tirnoq qazonlar qancha jon bolam? 400 million ekanki bolam. 1 milliardlik bolasanki menga. O'sha kreditlaringni o'zim to'lardim bolam, o'zim to'lardim. Rostdanmi dada? Dalbayoq qayerga osding? Qo'ltig'imdan. Dada, lekin meni yomon yaxshi ko'rar ekansiz. Lavz, o'zingiz to'laysiz dada kreditimni. Siqilib ketdim, shoshvar. Otib tashla! Hoy do'stim, ayt nega holing parishon?